Endi men san'atkor bo'lishimni aytadigan bo'lsam, 58-yilda shu musiqaga qadam qo'yganman. Uni sababki, o'zi 53-yil maktabga borgan bo'lsam, oddiy maktabga, o'shani o'zida qiziqishim juda kuchli bo'lgan. O'sha maktab o'zida krujolda bo'lardi, krujolda kichkina prima asboblar bo'lardi. Rubobam bo'lardi, gogoda rubobchalardi, gogoda prima chalardi. Shunda krujolda qatnashib yurardim. Avvalambor bu narsa oilaviy muhitdan kelib chiqarkan. Oilaviy muhitimizni menimcha butun xalq biladi. Men san'atkor oilasidan bo'lganim uchun otamiz butun mana shu o'yimizdagi davralar, bu haligi o'yin kulgi, haligi bir-birlarini, haligi ijodlarini o'sha yerda namuna qilib ko'rsatgan, ijro etib bergan, mana shunaqa davrlar, askiya ovozli, hangamalar shularni hammasi ichida ko'rib katta bo'lganman o'shalar. Mana mana shularni birinchi ta'siri bo'lsa kerak deb o'ylayman. Keyin o'zimda menda qiziqish nihoyatda kuchli bo'lgan. Shu mash ismini taniganim 5 yosh, 6 yosh bo'lgan bo'lsa, shu yoshdan menda boshlangan shu san'at. Men faqat san'atkor bo'laman degan mana shu san'atkor so'zim mahkam ushlab olganman. Kelajakda faqat san'atkor. Boshqa soha to'g'risida gap bo'lish mumkin emas degan fikrim o'tgan mahalda. Mana xudoga shukrki, mana shuncha yil ishlab, mana 41 yildan ko'p ishlab nafaqaga chiqib, hozir mana ba'zi shogirdlarni chiqarib turibmiz. Tinmasdan mehnat qildik, ijod qildik. Mana endi o'sha 58-yilda musiqa maktabiga bordim. O'shanda 5-sinf sinfni bitirib, 6-sinf sinfga borib, shu Gilyer nomidagi hozir musiqa litseyi bo'lgan. Bu paytda internat bo'lgan edi, hozir ham internat edi. San'at maktabi bo'lgan. Shu yerga borib, o'sha yerda ta'sir ko'rgan. O'tlarni juda chiroyli rubob kurs klassiga borganman. Rubobda mana Go'rov aka Mirza Ahmedov degan juda ham bir usta murabbiy, usta otalarcha mehribonlik qilgan, menga ustozlik qilgan. Bo'rov aka Mirza Ahmedov menga birinchi rubob ishlatgan. Mana shu odam sababli men lekin shu rubobga qiziqishim javoshib ketdi. O'sha paytlarda O'zbekiston xalq artisti Mahamajon Mirzayevlar jam doru ketgan paytlar edi. O'shalarga ham men juda ham qattiq qiziqib qoldim. Kelajakda keyin shogirdlari ham bo'lishga nasib bo'ldi o'shalarga shogird. Bizadagi shogirdlardan xursand bo'lib yurganlarni ham ko'rgani ham xursand bo'laman hozir eslab. Filmlarim bo'ldi, keyinchalik filmlarimda o'zlarini qo'llarini yetaklab filmlarimga olib chiqdi. Ustozim shunaqa xursand bo'ldilar, hech kim qilmagan ishlar qildik deb nihoyatda menga duo qilganlar. Balkim o'sha duolarni mustajobligimi deyman-da, shunchalik ijod qildikman. Tinmasdan o'sha 64-yil bitirgan bo'lsam, musiqa maktabini 69-yil konservatoriyani bitirdim. A'lo baholar bilan bitirdim. O'qishimiz yaxshi bo'lgan. Ishim bo'ladigan bo'lsa, o'sha 67-yil o'zida talabalik yillarimda teatrga meni taklif qilishgan. Opera balet teatriga. Shu yerda men musiqachi bo'lib ishlaganman. Orkestr musiqachisi bo'lib ishlaganman. 20 yoshim edi, 20 yosh ekanman. Buni qarangki, men baxtli san'atkorman deyishimni bois shuki, eng baxtlilardan bittasiman desam mubolag'a bo'lmaydi. Sababki, o'sha yerda men eng ulug' odamlar bilan ishlashga to'g'ri keldi. Ular ichidan o'zi narodniy artist Sayuz Esterda bo'lardi u paytda. Zvaniyasi hozir u Sayuzga yo'q ketdi. Sayuz Esterda eng katta unvon bo'lardi. Rossiya qarashli bo'lardi. Galiya Ismailova, Halima Nosirova, Karim Zokirov, Ergash Yo'ldoshev, Sattor Yarashev, Jamol Nizomxo'jayev, Mukarramma Turg'unboyeva ular ham teatrda ishlardilar, ham bahorda ishlardilar, ham teatrda ham ishlardilar. O'zbek operalarida raqsga tushardi. Mana shunaqa ulug' odamlar bilan ishlashga to'g'ri kelganda, mening o'shalarning pandu nasihatlariyu mening katta sahnalarga yo'l ochib berishlari o'sha yerdan boshlanib kelganman. Shuning uchun men o'sha kelajakda o'sha teatrda ishlab yurganim o'zida chet el yurardim-da o'sha paytda. Chet eldan kelaman, 10-15 kun yuraman, yana boshqa chet elga ketaman. Mana shunaqa ketma-ket bo'lib ketib qoldim. Undan keyin yana otamiz ham o'tgan 7 yil ishlagan bo'lsam, 20 dan oshiq davlatlarni ko'rib kelishga nasib bo'ldi.
shu yaxshi ishlab yurgan paytimda, issiq joyimda yurgan paytimda otam aytdilarki, Yunus Rajabiy aytdilarki, o'g'lim endi bo'ldi, endi yig'ishtiring bu yurishlarni, chamadon ko'tarishlarni, endi bitta joyda mundoq qo'nib ishlash kerak, ijod qilish kerak, yozish kerak. Shu san'atkor bo'laman desangiz, mana shu silab gaplarni erkalatib bir paytda qoladigan ish qilishga harakat qilinglar. Xonanda bo'lsanglar, ashulachi bo'lsanglar, ashula chiroyli ashulalarni aytib yozinglar. Sozanda bo'lsanglar, zo'r zo'r maza qilib xalq eshitadigan kuylarni chalib taranum etib yuringlar xalqimiz hammasini deb aytganlar. Shunga aytganlarida man gaplarini unchalik man yoqin qaramadiyu, Doni Zokirov orkestrga borib ishlagan odam dedilar. Mana shundoq chetelma chetel yurgan odam, baribir ichimda xohlamasam ham otam gapini ikkita qilolmadim. Keyin borib bir 5 yil 10 yil o'tganidan ichida judayam ko'p narsa asarlar yozishadi. Chiroyli chiroyli asarlarni yozishga o'sha sazovor bo'ldimda, o'shandan keyin man bildimki, otam menga judayam to'g'ri maslahat bergan. Juda ham shu o'g'itlarni men qabul qilganim ham to'g'ri bo'lgan ekan. Ana undan keyin men o'sha ijodiy ishim boshlanib ketdi. Yozib o'rdim, qoladigan narsa. Lekin bemaza qovunurug'i ko'p bo'lib qolidiki, nomiga ko'paysin qilib yozmadim men. Har bitta asarni analiz qilib, nima yozsam yoki nima ashula etsam xalqimizga yoqadi, analiz qilib turib kelgan yozishga undaganman bilan. Xudoga shukr, mana o'sha radioda ishlaganimni o'zida o'sha qardosh respublikalar bormi yoki o'zimizni o'zbek kompozitorlarmi yo'q, o'zimiz mumtoz klassik qo'shiqlarmi, hamma shu eng o'zimizni mana shu xalq mazza qilib ichib yuradigan kuylardan chalib hammasini hisoblab ko'rganda 380 ta narsadan oshiq narsani yozishga sazovor bo'lman. Magnit tasmasiga, oltin fondga, hammasi oltin fondda saqlanyapti hozir. Mana shu mani baxtim shu. Demak, men otamni gaplarini bajargan bo'lsam kerak. Baribir hammasini mas'ul deyman, deganda hali kuch quvvatimiz bor, yana yozishim mumkin. Yo chalaman, yo shunday yozaman. Mana bu qo'shiqlar 20 ga yaqin Hasan akam bilan yurdim, mana Hasan akam ham menga ustozlik bo'lib qoldilar. Ashulachi bo'lib ketib qoldim. Men o'zi sozanda sifatida tanishadim ham. Keyin ashula ham aytib ketdim. O'sha 77-76 yillarda ashula aytish boshladim. Hasan akam yonlarida chalib yurdimda, keyin o'zidan o'zi qo'shilib yurganimdan keyin ashulachi bo'lib qo'ygan o'zim sezmay qoldim. Keyin ashula aytsam Hasan akamni ovozimiz bir xil bo'lib turibdi. Keyin xalq ham Yunus Rajabiyni bolalari xuddi o'ziga o'xshab aytyapti deydigan gaplar bo'ldi. Bizada lekin yana ham qiziqish ko'proq paydo bo'lib, lekin izlanishga tushib ketdik biz. Yangiliklar qilib otamizni ashulalarini ko'paytirib shunda o'sha qorov ko'zim deganda shunaqa yaltitib to'ylarda, to'yxonalarda qaraydigan bo'lib qolishdi odam. Ana o'shandan keyin ana shu yil oldilarda yurib, shu 90-chi yillarga yaqin Oqbot aqalar so'radim, menga gap Oqbot aqa berdilar. Men alohida bemalol to'ylarni o'tkazadigan bo'ldim. Hasan akam o'zlari alohida o'zlarini farzandlari bilan, men o'zimni farzandim bilan mashg'ul qilib Oqbot aqalarni olganman. O'shanga ham mana hozir 89-chi yil bo'lsa, hozir mana ancha yil bo'lib qoldi, 30 yil yaqin. Men o'zim masalan bastakorlik qilmagan bo'lsam, 5-6 ta kuylarni qilganman bastalab, lekin o'sha o'zidan o'zi kelib qolganda, shu kelib qolgan paytlarda bo'lib qolgan. Bittasi otamizga mana masalan Madhiyani Sulton Rasuli degan shoir yozgan, shunga men juda ham ta'sirlanganmanda she'rdan. Otamizga juda chiroyli madhiya bo'lgan ekan. O'shanda otamiz yuziga kirgan edilar, 100 yoshligi paytda. Shunga man tuqa qilganda o'shani yozganmanda, keyin o'zim aytaman desam, shogird bor edi, o'sha eshitib qolib, menga shuni nima qilsangiz ham o'rgatasiz deb radioga yozdirib olardi. O'sha shogirdim ijrosida bo'la qolsin dedim, shogirdim yozdirib olishdi. Shunga o'xshagan mana ijodlar, lekin ijoddan mana shu pensiya nafaqaga chiqqunimcha hech ham to'xtamadim. Pensiyaga chiqqanimdan keyin ham nafaqaga chiqqandan keyin ham baribir ijod to'xtatmadimki, sababi o'sha qoniqmagan ba'zi o'sha radiodek yozgan kuylarim boshqa talab yana yozishga yana shunaqa sazovor bo'ldim. Boshqa yangi studiyalar bo'lgan ekan, studiyalarga borib gaplashib, hozir bir 30 taga yaqin yana kuy yoz, boshqa talab o'sha qoniqmagan narsalarni yana ham chiroyliroq qilib yozishga muvaffaq bo'ldim. Endi hozir yaqinda yana bir 5-10 ta ashula yozmoqchiman, shu
Tohir Rajab ijrosi kuy va qo'shiqlar bo'lib chiqdi 2000-yilda. Mana o'shanga og'zi 17 yil bo'libdi. Endi yana o'sha Tohir Rajab ijrosi kuy va qo'shiqlari yana yangi varianti qilib chiqarmoqchimanki, o'sha xalqimiz ham bilsin, bu Tohir Rajab nafaqa qilib qo'ydi, bekor o'tiribdi degan fikrga bormasin. Ijodi to'xtash kerak emas ekan. To'xtab qolsangiz bo'lmas ekan. Shuna qilib mana hozir eli xizmatida yuribmiz. Endi o'sha 90-chi yillarning o'zida o'sha ancha-muncha narsa yozib qo'ygan ekanman. O'shani o'zida hukumatimiz O'zbekiston xizmat ko'rsatgan arzib farqli unvonlarni o'ziga yozib berishni taqdirlashdi. Keyinchalik ham mustaqillikka medallar berishdi. Xullas hukumatimiz ham shularni inobatga olishdi. Shunga yarasha yana izlanishlarni davom ettirib, nima qilsam yangilik bo'ladi, nima qilsam xalqni maza qildirib eshittiraman. Bugun chalgan kuylarim, o'yitgan ashulalarim bilan deb ijodimni davom ettirib kelyapman. Endi mana shu har bir o'sha san'atkor kitobni sevadi-da, shu kitobga mehr beradi. Shaxsan mani o'zimda ja kitobga unaqa mehrim zo'r bo'lmagani bilan, lekin bir xil kitoblarni shunday olib, shunday o'qiganimda qiziqib qolib, oxirigacha o'qib ketardim-da, shunaqangi qiziqib ketardim. Keyin bilsam bu kitobda juda ham qotdim, shu bolaligim o'zida bo'lgan bu narsalar. Kitobga qiziqishim ortgan-ku, unchalik ko'p o'qimaganim sababki ko'proq ijodga berilib ketdim-da, yozishimni og'ir olib ketdi. Kunim shu bilan o'tadigan bo'ldi-da. Nihoyatda ko'p vaqtim shu yozishga, shu yozishga tayyorgarlik ko'rishdan kelib chiqdi-da, o'shanda uzoq vaqtdan bo'lmay qoldi. San'atkor baribir kitob bilan do'st bo'lish kerak-da. Har qanday san'atkor. Nega degan o'tdi she'riyat bor. Adabiyotni sevish kerak, albatta. Hamma she'r she'rdan lekin ashula bo'ladi. Oldin she'r paydo bo'ladi. Shuning uchun men deymanki, shu do'st bo'lish kerakdi. Ajralmas do'st bo'lish kerakdi, bo'layman. O'zi har bitta o'sha kitobxon odamlarni o'zini yaxshi ko'radigan kitobi bo'ladi-da. Shu menda ham shu masalan o'sha haligi fantastik kitoblarni yaxshi ko'rardim. O'shandan yana keyin mana mind readni Boshsiz chavandoz degan romani bor, uni filmlarni ham qilib chiqarishdi. Shularni men yaxshi ko'rib o'qiganman-da, mehr bilan o'qiganman. Bir marta emas, ikki martalab o'qib chiqqanman hatto. Abdulla Qodiriyni o'tgan kunlar mehrobdan chayorladi. Aytaman, bular albatta obrazlarni o'zi, har bitta obrazni o'zi bir katta siymo bo'ladi. Shuning uchun bular hammasi o'qiganingizdan keyin shu yersizda qoladi, ta'sirlanasiz o'shandan. Yana ham hali kitobga bo'lgan mehringiz oshib boradi. Men o'zi bu Navoiy bibliotekasiga shu 30-35 yil oldin kelib, o'zi kasl bergan ekanmiz-da, kaslda qatnashgan ekan. Unda eski bino bo'lgan. Endi shuncha yil o'tib ketdi, mana bugun kelib Navoiy bibliotekasini ko'rib o'tib ketardik, hech qaysi ishiga kirmagan ekanmiz. Bu shunaqangi bir haligi butun dunyodan bemalol raqobatlasa bo'ladigan binolardan bittasi bo'libdi. Ko'zlarim quvonib ketdi shundan. O'zi bu Navoiy bibliotekasini o'zi oldindan o'zi kelajagi bor edi. Lekin hozir juda ham aktivlashib ketibsizlar, men o'zim ko'rib ko'zim quvonyapti. Hozir bu men bir sizlarni xotirot qilishinglar, men bu uchrashuvlar boshqalar orasida kam-kam bo'lsa ham, men tez-tez qilib turganinglarni o'zi bir katta bir nima deydi, yutuq deyman. Ha, bu juda ham ulug' ezgu ishlardan bittasi. Shuning uchun men o'ylaymanki, bu hali kelajagi bundan ham porloq bo'lib ketadi bu Navoiy bibliotekasi. Albatta, mana shu ko'rkam, shinam bino bo'lmish Alisher Navoiy nomidagi bizani milliy kutubxonamizga kattadan katta muvaffaqiyat tilamoqchiman. Shu yerda ishlayotgan hamma ishchilarga, bitta rais, boshqalarga, hammalariga katta-katta muvaffaqiyat tilamoqchiman. Va kelajagi porloqligini bilaman, kelajagi bundan ham porloq bo'lsin. Ishinglarga, zafarli ishinglarga hamisha yutuq tilayman, yaxshi-yaxshi omadli eshitirishlarni qilinglar, shu yerga odamlar kelib turaversin, sizlarning obro'ingizga obro' qo'shilaversin. Kelajagi porloq bo'lsin. Hammalarga u xonadoningizdan qutbaraka aramasin, sog'lik salomatlik tilang. Yaxshi-yaxshi kunlarda yana diydor ko'rishamiz. Duo qilasiz.